Aziz din ilmi xlosmatlari va islom.uz internet portali foydalanuvchilari. Sizlar uchun ko'proq qulayliklar yaratish maqsadida islom.uz saytining yangilangan sahifasida aqoid, Qur'on, hadis, tafsir, fiqh, sirat hamda tazkiya darslari yo'lga qo'yildi. Mazkur darslarda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf Rohimahulloh kitoblari asosida davomli saboqlar berib boriladi. Ushbu darslar diniy bilimlaringiz ortishi va mustahkamlanishida inshaalloh yaqin ko'makchi. Marhamat, islom.uz ga tashrif buyuring va islom ma'rifatidan bahramand bo'ling.